Assalomu alaykum, Mohirqullar kanalining aziz muxlislari. Yana sizlar bilan kanalimiz orqali uchrashib turganimdan bag'oyat xursandman. Doimo sog'-salomat bo'linglar, xonadonlaringda tinchlik, omonlik, xotirjamlik bo'lsin. Bugun sizlar bilan birgalikda avvalgi darsimizda to'qigan shlepamizni tepasini to'qib oldik. Endi pastki ana bu qayrilgan joyini bugungi darsimizda ko'rib chiqamiz. Mana avvalgi darsimizda mana bu joygacha to'qib olgan edik. Ya'ni mana bitta, ikkitadan keyin uchta, ikkitadan keyin uchta to'qilgan joyigacha to'qib kelib olgan edik. Undan keyin mana har arkamiz ichiga ikkitadan to'qib kelib oldik bu qatorimizda. Bu tomoni hammasi ikkitadan, arkani ichiga ikkitadan to'qilib kelindi. Ya'ni o'sha ikkita tug'ilganimizdan keyin bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta, olti, yetti, sakkiz, to'qqiz, o'n, o'n bir, o'n ikki qator tug'ilyapman. Sizlar o'zlaringni o'sha tug'imoqchi bo'lgan qizaloqlaringni o'sha boshlarini o'lchab turib, agar kichkina bo'ladigan bo'lsa, mana bu bitta qatorni tug'imasdan mana bittan pastga qarab ketasizlar. Agar bundan kattaroq bo'ladigan bo'lsa, yana bitta qator qo'shasizlar. Ya'ni mana bu yerda ikkitadan keyin uchta bo'ladigan bo'lsa, bu qatorda uchtadan keyin bitta, uchta to'qib turib kengaytirib olasizlarda, keyin pastga qarab ketasizlar. Man hozir buni 4 yosh bolaga ham to'g'ri kelaveradi, keyin 6 yosh bolaga ham to'g'ri kelaveradi bu. Mana bu joyga ipdan lentacha qilib bog'lab qo'yamiz. Agar kattaroq bo'lsa, lentachani ozgina tortib boylasalaring to'g'ri kelaveradi. Mana endi tepa bu shlepamizni qaytariladigan joyini birgalikda to'qiymiz. Uning uchun havodan bitta zanjir olib olib, nakid qilib, mana shu arkani ichiga, har bir arkani ichiga uchtadan nakidli yarim ustuncha to'qib olamiz. Bitta, ikkita, uchta. Yarim ustuncha to'qishni bilamiz, ya'ni nakid. Nakidimizni tortib olib, hammasini bitta o'tkazib olamiz. Nakid uchalasini ham baravar o'tkazib olamiz. Keyingi arkamizga bitta, ikkita, uchta. Keyingisiga ham yangisiga ham shu holatda aylantirib to'qib chiqamiz. Har bitta to'rtburchagimizni, ya'ni arkamizni ichiga uchtadan yarim ustuncha, bitta yarim ustuncha, ikkita yarim ustuncha, uchta yarim ustuncha. Keyingisiga ham bitta, ikkita, uchta. Keyingisiga ham bitta, ikkita, uchta. Shu holatda aylantirib olamiz. Mana oxirigacha to'qib kelib oldim. Oxirgi arkamiz qoldi, bunga ham uchta to'qib olamiz. Birinchi olgan havodan olganimizga birlashtirib olamiz. Havodan zanjir. Endi har bitta chalana yarim nakitimizni ustiga bittadan nakitsiz ustuncha to'qib olamiz. Har bitta yarim ustunchamizni ustiga bittadan nakitsiz ustuncha. Mana uch ozgina qayrilishni boshladi. Bunday qayrilib ketadi. Qatorda ham to'qib olaman.
Mana bu qatarimizni ham to'qib kelib oldim. Nakitsiz ustunchalar bilan. Endi havodan bitta zanjir olib, yana har bitta nakitsiz ustunchamizga bittadan yarim ustuncha to'qib olamiz. Bir qator yarim ustuncha to'qiladi, keyingi qator nakitsiz ustuncha to'qiladi. Har bitta nakitsiz ustunchamizni ustiga bittadan yarim ustuncha to'qib olamiz. Shu holatda aylantirib kelib olamiz. Mana bu qatorimizni ham to'qib kelib oldik. Buni endi havodan olgan 3 ta zanjirimizga birlashtirib olamiz. Havodan bitta zanjir olib, mana ko'rinishi shu holatda bo'ldi. Aylana hosil bo'lyapti pasi. Yana endi 2 qator mana shu yarim ustunchadan to'qib olaveraman. Har bitta yarim ustunchamizni ustiga yana yarim ustuncha to'qib kelaman. Nakitsiz orasiga nakitsiz ustuncha to'qimasdan yarim ustunchani to'qib olaveramiz. Agar yana ham zich to'qilsin desalaring, hammasini nakitsiz ustuncha bilan to'qishlaring ham mumkin. Agar sal siyrakroq orasi ochilsa ham bo'lursa, nakitli ustunchalar bilan ham to'qishlaring mumkin. Mana shu yarim ustunchani tanladim. Chunki bu peshanasi chiroyli qaytariladi. Shuning uchun shu yarim ustunchalar bilan to'qib chiqaman. Shu holatda qatorimizni ham oborib olib, yana buni ustiga yana bir qator to'qib, keyin ko'rsataman. Mana bu qatorimizni ham to'qib kelib oldim. Endi birlashtirib olamiz. Endi 1, 2, 3 ta havodan zanjir olib, mana shu joyiga bitta, 2 ta, 3 ta, mana bu chekkada havodan olingan bilan 4 ta, mana bu bilan 5 ta bunday ustunchalar to'qib oldim. 1 ta, 2 ta, 3 ta, 4 ta, 3 ta qoldirib 4-tinchisiga nakitsiz ustuncha bilan birlashtirib olamiz. 1 ta, 2 ta, 3 ta, 4 ta, 5 ta to'qib, 1, 2 ta qoldirib 3-tinchisiga nakitsiz ustuncha bilan birlashtirib olamiz. Yana endi nakit qilib 1 ta, 2 ta qoldirib mana 3-tinchisiga yana mana bunday nakitli ustunchalar to'qib olamiz. 1 ta, 2 ta, 3 ta, 1 ta joyiga 4 ta nakit, mana shu joyiga 5 ta. 1 ta, 2 ta, 3 ta qoldirib 4-tinchisiga birlashtirib olamiz. 1 ta, 2 ta, 3 ta, 4 ta, 5 ta to'qib
bitta ikkita uchta to'rtinchisiga birlashtirib olamiz. Yana nakid qilib bitta ikkita uchta qoldirib to'rtinchisiga nakidlik ustunchalarni qo'yamiz. Bitta ikkita uchta to'rtta mana beshta bitta ikkita uchta qoldirib to'rtinchisiga birlashtiramiz. Yana beshta zanjir to'qib olaman. Bitta ikkita uchta to'rtta beshta zanjir to'qib bitta ikkita uchta qoldirib to'rtinchisiga birlashtirib olamiz. Nakid qilib bitta ikkita uchta qoldirib to'rtinchisiga yana bir joyga beshta nakidli ustuncha. Bitta ikkita uchta to'rtta yana shu joyga beshta bitta ikkita uchta qoldirib to'rtinchisiga birlashtiramiz. Bir ikki uch to'rt beshta havodan zanjir to'qib bitta ikkita uchta qoldirib to'rtinchisiga birlashtiramiz. Shu holatda takrorlanaveradi. Bitta ikkita uchta qoldirib to'rtinchisiga endi bir joyga yana beshta nakidli ustunchani to'qib olamiz. Bitta ikkita uchta to'rtta beshta. Mana ko'rinishi mana shunday holatda bo'ldi. Sizlar ham to'qib olinglar. Mana bu qatorimizni ham to'qib kelib oldim. Endi mana buni ostiga birlashtirib olamiz. Havodan bitta ikkita uchta zanjir olib mana birinchi havodan olgan zanjirimizga nakidli ustuncha to'qiymiz. Havodan bitta zanjir olib mana bu keyingisiga yana bitta nakidli ustuncha, keyingisiga ham nakidli ustuncha, havodan zanjir olamiz o'rtasida nakidli ustuncha zanjir, mana bu joyga ham nakidlik ustuncha, mana bu arkamizga nakidsiz ustuncha bilan birlashtirib olamiz. Havodan zanjir, mana bu joyga ham bitta nakidli ustuncha, havodan zanjir, har bitta nakidli ustunchamizni ustiga bittadan nakidli ustuncha, orasida zanjir bilan. Ostiga ham nakidli ustuncha, buni endi birlashtirib olamiz nakidsiz ustuncha bilan. Havodan bitta zanjir olib har bitta nakidli ustunchamizni ustiga nakidli ustuncha, orada zanjir bilan nakidli ustuncha, havodan zanjir, nakidli ustuncha, havodan zanjir, nakidli ustuncha, havodan zanjir, nakidli ustuncha birlashtiramiz. Havodan zanjir, nakidli ustuncha, havodan zanjir, nakidli ustuncha, havodan zanjir, nakidli ustuncha, yana bitta zanjir. Shu holatda bu qatorimizni ham aylantirib to'qib olamiz. Arkaga nakidsiz ustunchalar bilan birlashtirib olamiz. Mana ko'rinishi shu holatda bo'lyapti. Sizlar ham oxirigacha o'zlaring to'qib olinglar. Mana bu qatorimizni ham oxiriga olib kelib oldim. Endi havodan olgan zanjirimizga birlashtirib olamiz. Bir, ikki, uchta to'qib nakid qilib shuyerga nakidli ustuncha to'qib yonidagiga birlashtiramiz. Bitta ikkita to'qib yana nakidli ustuncha to'qib yonidagiga birlashtiramiz. Bitta ikkita havodan
zanjir olib nakid qilib mana shu arkaga nakidli ustuncha to'qib yonidagiga birlashtiramiz. Bitta ikkita havodan zanjir olib nakid qilib yana shu arkamizni ichiga nakidli ustuncha to'qib yonidagiga birlashtiramiz. Bitta ikkita havodan zanjir olib mana shu joyga nakidli ustuncha to'qib endi mana bu o'rtasiga birlashtirib qo'yamiz. Bunisiga nakidli ustun nakidsiz ustuncha to'qiymiz. Bunisiga ham o'tib olib bir ikkita mana shu birinchisiga bir ikkita havodan zanjir olib nakidli ustuncha to'qib yonidagiga birlashtiramiz. Bitta ikkita havodan zanjir olib o'sha joyga nakidli ustuncha to'qib yonidagiga birlashtiramiz. Bir ikkita havodan zanjir olib nakid qilib mana shu zanjir olgan joyimizga nakidli ustuncha to'qiymizda buni yonidagi mana bu arkaga birlashtirib olamiz. Mana shu holatda bo'lyapti. Yana havodan zanjir olamiz. Nakid mana shu joyga nakidli ustuncha to'qib mana bu yonidagi arkaga birlashtiramiz. Bir ikkita havodan zanjir olib mana shu joyga nakidli ustuncha to'qib yonidagi arkaga birlashtiramiz. O'rtasidagiga nakidsiz ustuncha yonidagiga nakidsiz ustuncha to'qib mana bu birinchi arkamizga ikkita havodan zanjir olib mana shu joyga nakidli ustuncha to'qiymiz, yonidagiga birlashtiramiz. Bir ikki nakid mana shu joyga nakidli ustuncha yonidagiga birlashtiramiz. Nakidsiz ustuncha bu tomoniga ham nakidsiz ustuncha shu holatda aylantirib to'qib chiqamiz. Mana ko'rinishi juda ham chiroyli bo'ldi. Shlepamizni shu holatda bo'ladi. Sizlar ham aylantirib to'qib olinglar. Oxirigacha to'qib oldim. Mana oxirgi tugmachamizni to'qiyman. Ikkita mana shu joyga nakidli ustuncha yoniga birlashtirib qo'yamiz. Shlepamiz bitdi. Mana ko'rinishi. Buni bitta yuvib, xohlasalaring kraxmallaysizlar, xohlasalaring mana shunday turadi. Juda chiroyli shunday ko'rinishi ham. Bir yuvgandan keyin rosa ham chiroyli bo'ladi. Mana bu har xil to'qigan joylarimiz bir-biriga kirishib, boshqacha holatga keladi. Sog' bo'linglar. Salomat bo'linglar. Sizlar ham yoqqan bo'lsa to'qib ko'ringlar. Kelgusi darsimizgacha, xayr, kelgusi darsimizda endi bunga bir mana bu joyiga chiroyli bir atirgullar bilan bezab qo'yamiz. Keyingi darsimizda bu shlepamizga kerakli atirgulchalarni to'qib olamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ko'rishgungacha xayr.